faqat o'z vijdoningga. Qilingan ish Do'st bo'lmagan do'stim boylikka. juda go'zal chiqdi deb o'ylaymiz biz. Pul faqat o'z vijdoningga. Do'st bo'lmagan Qanday? do'stim boylikka. Haqiqatni nomi bor faqat. Mehrga teng boylik Nima oqibat. deyapti bu dekorativ? Bu dunyoda pul bu haqiqat. Do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Bu dunyoda pul bu haqiqat. Nima sensin? Do'st bo'lmagan do'stim boylikka. Faqat uborkasi bormi? Uborka. Qanday Ne kunlarni ko'rmadi boshing.